Assalomu alaykum. Fayz jamoasini ashaddiy muxlislari, bizlarni YouTube'da, Telegramda kuzatayotganlar, Instagramda kuzatayotganlar, man oshxona ochdim. Parkni ichida, Yangi bozor tumani parkni ichida, bu yoqda mana Azamat Paynetni yoni, Azamat Paynetni to'g'risi, Kirni yonida. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. 5000 dan shashliklarimiz, xot-dog, shaverma, hamma narsa bor. Albatta hamyonbop. Faqat sizlar uchun. Keyin yana bir narsa, agar Fayz jamoasidan kelsanglar, bizaga YouTube'dan, Instagramdan, Telegramdan ulanib qo'ygan bo'lsanglar, подписка bosgan bo'lsanglar, ovqatlanganinglardan tashqari sizlar uchun обязательно desert sovg'aga пирожный. Albatta bu tekin, faqatgina bizga obuna bo'lganlar uchun. Xudo xohlasa kelaverasizlar. 5000 dan shashliklarimiz, 9000 dan xot-dogimiz, 20 000 dan shaverma. Xudo xohlasa yaqinda KFC ham qilamiz.